Assalomu alaykum, hamma sizlar bilan hudud, sizlar bilan bir gün Grand Therapy brand serveridamiz. Bugungi videoda pul ishlaymiz, soqqani qilamiz bu o'yinda. Tak, qanaqa ish bor desanglar bo'ladi. Men menyu bosib turib, navigatordan robotaga o'tamiz. Robotada taksi ishlashini o'rgating deb qo'yishdi. Taksi ishi leverga qaraydi. Bu Black Russia'da oldingi mexanik joy bor-ku. Sizlar hozir taksiga bosgan bo'lsa bizga metka beradi. Mana shu yer. Bu yerda bilmadim, menda bo'ldi, meriyada tanlab o'tirmadim. Bordimda sira taksistlik qilib ko'rdim. Lekin taksistlik oldin ham yoqmasdi menga, chunki bilmadim, pul unda beradimi, kam beradimi, ko'p beradimi qiz bo'lmas. Normal robota ishlab ko'rsam, zo'r robotalardan biri pochtalyon ekan. Mexanik bunda ham normal ishlasa bo'ladi, lekin balkim aytib bo'lmaydi, 1 kadan urasizlarmi, 5 kadan urasizlarmi, kimdir baribir professional odam bo'lsa o'yinda 1 kaga hech kim rozi bo'lmaydi. Danna bo'shik bularni qilib ko'rdim. Men to'g'risi bir marta ishladim, pul ololmadim. Ikkinchi marta ishladim, 1 ka oldim. Bunda kam ekan. Eng zo'ri pochtalyon deyishdi. Yili men ham shunda ishlab ko'rdim. Buning uchun sizlarga mashina kerak. Mana shu mashinani tavsiya qilaman sizlarga. 120 kalik Subaru nima edi buni nomi, xullas. Tortisi zo'r, tekis yuradi, upravleniya normalniy. Tak, chetroqqa qo'yamiz. Mana odamlar ko'pligini ko'rib turibsizlar. Tak, spidometr ustiga bosib turib, mashinani o'chirib, mashinadan tushib. Bu ishda ishlash uchun ana 3 level kerak. 3 leveldan boshqa hech narsa kerak emas. Po robotga o'tamiz. Metga berdi. Yo'q, semiya kerak emas menga. Tak, semiya qo'shamiz deb deyishdi. Tak. Yuji kakras. Yujida kamida 6 kami shunaqa pul beradi. Kan yetishim yo'qmi? Mashina ochganda sirat o'tira oladigan tortlar kelib qolishi mumkin. Shina yoqib, klub ko'ramiz. Kan ketdi bo'ldi. Bunda Blackrush'a o'xshab non air pro yurish mumkin emas degan joy yo'q. Ha, onlarning ka o'z ichini ko'rsa kerak, hozir ko'ramiz qancha ichini turar ekan. 100 rubl. Spasibo. Yordaming tekkan odamga rahmat deyish kerak. Spasibo. Tak. Benzin to'ldiramiz. Benzin to'lmasak bo'lmaydi. Chunki o'chib qolishi ham mumkin. Sal yarim yo'lda. Shu non air pro yuraymiz. U yo'ldan yurish shart degan narsa emas. Hozir sizlar qayerdan yurishinglarni men ko'rsatib o'taman. 1000 rublga to'ldirdik. Tak, yana bo'lmishlar. Uy, soko. Bu o'yinda remka qimmatroq, yili men shu remkani pulini topishim uchun ham yurishim kerak edi 10 minut. Tak, qandaydir ishlar, masalan, avtogon yoki klat degan ishlar hozircha yo'q ekan. Bilar dalboyev stresh yurishini qara. Blackrush'a o'xshab shtraf qo'yish kerak edi bunda. To'g'ridan ketamiz, chunki non erp bu joyda tekis. Mamma qara, bilay, dalboyev. So'kib tirasan deb. Men maza qildim lekin to'g'risi. Video olishda bu narsa anak. Pastyan shunaqa bo'lardi. Hamma xalaq beradi. Tak. Hamma xalaq berish kerak. Battar bo'l. Dalboyib bo'lsang shunaqa bo'ladi. Dalboyib detski bola bo'lsang, kallani ishlatib o'ynash kerak. Stress yurmasi kerak. Hayotda ham shunaqa yur. Otangni ishlagan puli pon mashinani tuzatishga ketadi-da. Mama bu to'g'ri yuribdi, mama. Stressga chiqamiz, va bugun qilib o'tamiz. Tak, bu yerda endi bo'ldi. Anaqada ketamiz. Non air yurimiz. Tak, shu tarafdan yurishimiz kerak. Yurib, yujiga boramiz. Qarotcha, batareyani yo'liga o'tib, shu tarafda yuramiz. Bu yerda anaqa radar, paddar, non air yuridi, admin degan narsa yo'q. Adminlar talboyib shekilli bo'ldi. Mayli, og'izcha ko'tarilish uchun normal. Videoni davom ettiramiz. Tak, bolalar, keldik.
Maşina uçurup koyamaz. Geçim haydap git olması için. Numamut ki 6000 brus verdi. Tek borla bugün yürüyemiz tügedi. Çünkü bu oldu şu şuna kakılı pul işimiz. Yani o şadoğa borçumuz gerek. Yani şu joyga borup zaten olamaz. Keyin işli uğramız. Tek bu oyunda tors nu çimut ketdi. Video yani çimut. Toxtaylar, toxtaylar, toxtaylar. 5 minut. Barayla 10 minut ketdi. 10 minut 6K. Endi bilmayman, postoyanni 100 dinga beram bermayman. Nu shunaqa ishlasanglar bo'ladi. Boshqa ishlar bilmadim. Boshqa ishlar men furada ishlab ko'rdim. Boshqa ish ham yo'q bo'ldi-da, masalan, GPS'da boshqa ish nu yo'q. Работада. Са левони кўтаришинглар бу X2 деган аксия нарсалар йўқ, лекин ҳар куни кечқурун промокод беряпти. Агар ўйнаётган бўлсангиз, кечқурун промокод келса, ўша нарса промокоддан олиб 2 соат, 3 соат ўйнаб, ана пулини XP-сини олсангиз бўлади. Ну, кўтаришинглар учун маша работада Пасталион зўр. Сизлар билан худуш бўлди. Сизлар билан хайрлашамиз, кейинги видеоларда